Manzilimiz Buxoro shahar, Buxara City kompleksi qarama qarshisi 5 qavatli g'ishtli дом ning 4-qavati. Umumiy yashash maydoni 75 metr kvadratni o'z ichiga joylagan, yevro ta'mirlangan ikki tomonlama proyektdagi ikki xonali xonadonimiz sotuvda. Asosiy kiraverish qismidan bizni shunday kattagina koridor kutib oladi. Proyekt bo'yicha yotoqxona, кухня, alohida bo'lgan yuvinish xonalari hamda asosiy mehmonxona qismimiz. Kirishni asosiy mehmonxona qismidan boshlaymiz. Ichki eshiklarimiz заказной МДФ, devorlarimiz итальянский отточенный uslubda ta'mirlangan, konditsioner, мягкий mebel, televizor mavjud holatda. Derazalarimiz ikki qavatli akfa plast romlardan. Manzilimiz Buxoro shahrining markazi Gorgas, Buxara Cityga yuzma-yuzda joylashgan. Proyekt bo'yicha alohida bo'lgan yuvinish xonalari pastdan tepagacha to'liq kafel qilingan holatda. Hamda yotoqxona qismimiz. Yotoqxona qismimiz to'liq yotoqxona mebellarida jihozlangan bo'lib, barcha jihozlarimiz qoladi. Кухня qismimiz газовый plita, вытяжка, стиральная машинка, холодильник, двухконтурный котел, stol stullarimiz o'rnatilgan holatda, qo'shimchasiga balkon ham bor. 53 500 ga baholanayotgan ushbu xonadonimizning batafsil ma'lumoti sizlarga qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, pastki raqamlarga yoki Drujba ko'chmas mulk agentligiga tashrif buyurishingizni kutib qolamiz.